Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Polimerlar tadqiqoti fanidan birinchi ma'ruza mavzusini boshlaymiz. Ma'ruzamizning mavzusi polimerlar tadqiqoti fanining obyekti, predmeti, mazmuni deb ataladi. Mavzu va quyidagi narsalarni biz rejalashtirganmiz. Birinchidan polimerlar tadqiqoti fanining asosiy tushunchalari, yuqori molekulyar birikmalar, oligomerlar hamda polimerlar. Ikkinchi, makromolekula va uning kimyoviy ziyonosi. Uchinchi, polimerlanish darajasi va zanjir uzunligi. Hamda to'rtinchisi, polimerlarning tirik tabiatdagi rolu ve onların kimyoviy materyallar sıfatında ahamiyatı. Polimerlerin quyidagi rasımlarda tüzülüşleri ko'rsatilgan. Albatta polimerlerin molekulası başka noorganik moddalarning molekullariga qaraganda o'zlarining o'ziga xos tüzülüşleri bilan bir-biridan tubdan farq qiladi. Polimerlerga oid kimya, fizika ve kimya ve fizika asosları asrimizin 30-cı yıllardan başlayıp müstakil fen sıfatında jadal suratlar bilan rivojlana başlayıp bu sohadagi türlü fenlerinin yetakchi tarmoqlaridan biriga aylandı. Hozirgi kunda xalq xo'jaligining türlü sohalarda polimerlar keng qo'llanib kelinmoqda. Polimerlarning nisbiy molekulyar massasining o'rtacha qiymati, chunki ayni polimer uchun polimerlanish darajasi barqaror kattalik emasligi uchun bir-biridan farq qiladi. Rezina, plastmassa, kimyoviy tola, lak bo'yoqlar, yelim, polimer pardalar ve başka türlü xil buyumlar dünya miqyosida keng ko'lamda ishlab chiqarilmoqda. Juda katta nisbiy molekulyar massaga ega bo'lgan ve tarkibida takrorlanib keluvchi ko'plab ayrim bo'lakchalari bo'lgan moddalar polimerlar yoki yuqori molekulyar birikmalar deyiladi. Quyi molekulyar moddalarning nisbiy molekulyar massasi 300-500 largacha bo'lsa, yuqori molekulyar birikmalarning nisbiy molekulyar massasi 100 minglar atrofida, ba'zan 1 milliondan ham yuqori bo'ladi. O'zining turli xossalari jihatidan quyi va yuqori molekulyar moddalarga o'xshash, lekin molekulyar massasi 500 dan 5000 gacha bo'lgan birikmalar oligomerlar deyiladi. Masalan, tabiiy kauchukning nisbiy molekulyar massasi 70 000 dan 2,5 million atrofida, vaholanki suvning nisbiy molekulyar massasi esa 18 ga tengligini e'tiborga oladigan bo'lsak, bu juda ham katta massani tashkil qiladi. Ma'lumki, tabiiy polimerlar o'simliklar va hayvonot olamini asosini tashkil etadi. O'simliklar organizmining asosiy tarkibiy qismi selluloza, kraxmal, lignin va pektin kabi tabiiy polimerlardan tashkil topgan bo'lsa, hayvonot olamida tiriklikning asosini oqsil moddalar, gormonlar va fermentlar tashkil qiladi. Selluloza to'qimachilik sanoatida asosiy xom ashyo hisoblansa, kraxmal oziq-ovqat sanoatining asosi hisoblanadi. Tabiiy polimerlarga selluloza
ve krahmalının türlü tüman hasılaları, tabi ipek, aksıllar, çarım ve muyna sanatının asası ham aşası bulgen siritsin, fibron, kollagen, keratin ve başkalar kırar. Tabi polimerlerge selüloza ve krahmalının türlü tüman hasılaları, tabi ipek, aksıllar, çarım ve muyna sanatının asası ham aşası bulgen türlü hıl başka maddeler kıradı. Şimdi polimerler tabi hem de sintetik polimerlerle bulunur. Sintetik polimerler tabiatta uçuramaydı. Onlar fakat kimyavi yollar bilen hasıl kılınır. Hazırki zamanda juda ko'p sintetik polimerlar o'zlarining ajoyib xossalari bilan tabiiy polimerlar bilan raqobatlasha oladi va ba'zida ulardan ustunlik ham qiladi. Polimerlar fizikasi va kimyosi fanini o'rganishga asosiy e'tibor kimyo, fizika va mexanika fanlarini nazariy va amaliy yutuqlaridan keng foydalanishga katta ahamiyat beriladi. Yuqori molekulyar birikmalar molekulasining massasi katta bo'lganligi uchun molekulalarni makro molekula deyiladi. Ko'pchilik yuqori molekulyar birikmalar makro molekulalari ko'p marta takrorlanadigan bir xil tarkibli atomlar guruhi, oddiy bo'g'inlar, ayrim bo'lakchalardan tuzilgan bo'ladi. Mana bu sizni e'tiboringizga havola etilayotgan mana bu rasmda, demak, turli xil makro molekulali polimerlarning, demak, tashqi ko'rinishlari sizning e'tiboringizga havola qilinmoqda. Albatta, bu polimerlarning tarkibiga turli xil rang beruvchi organik moddalar, ya'ni pigmentlar qo'shilganligini siz rasmdan ko'rib turibsiz. Masalan, polietilen makromolekulasi juda ko'p sondagi CH2 tarkibli ziyonalardan tashkil topgan. Oddiy ziyona deyilganda makromolekulalarni tashkil etgan dastlabki quyi molekulyar moddani ko'p marta takrorlanadigan qoldig'ini tushunmoq kerak. Ular o'zaro kimyoviy bog'lar bilan birikib polimerlarni hosil qiladi. Elementar bog'inlar bir xil yoki boshqa tarkibga ega bo'lishi mumkin. Hurmatli talabalar, biz siz bilan birinchi kursda to'yinmagan uglevodorodlar mavzusini o'tgan paytimizda to'yinmagan uglevodorodlarning birinchi vakili etilen, u oddiy sharoitda rangsiz, hissiz, mazasiz gaz ekanligini, mana buning molekulasida ikkita qo'shbog' borligini, ulardan birasi sigma bog', ikkinchisi pi bog' ekanligini aytganmiz. Demak, pi bog'lar uncha barqaror bo'lmaganligi sababli etilen molekulalarning bir qanchasi ma'lum bir bosimda, ma'lum bir temperaturada, katalizatorlar ishtirokida, demak, qayta ishlangan paytda pi bog'larning uzilishi hisobiga etilenning molekulalarining bir qanchasini birikishidan, demak, polietilen degan yuqori molekulyar birikma nima bo'ladi? Hosil bo'lishini biz siz bilan o'tgan organik kimyo fanidan o'tilgan marzlarda tanishtirgan edik. Polimerlanish darajasi, polimerlarning molekulyar massasi va ayrim bo'lakchaning molekulyar massasi bilan o'zaro r barobar katta m taqsim kichik m nisbatga bog'langan bo'ladi. Bunda m barobar rm, ya'ni polimerning molekulyar massasi uning oddiy bog'ini molekulyar massasi m ning polimerlash darajasi r ga ko'paytmasiga teng.
bir xil tarkibli monomerlardan hosil bo'ladigan makromolekulani gomopolimer deyiladi. Yoki polimer. Polimer hosil bo'lishda turli xil monomer ishtirok etadigan bo'lsa, turli tarkibli bo'lakchalar ko'p marta takrorlansa, bunday polimerlarni sopolimerlar deyiladi. Mana shu asosda boradigan reaksiyalarni esa sopolimerlanish reaksiyalar deb yuritiladi. Hurmatli talabalar, polimerlar tadqiqoti fanining asosiy vazifasi yengil sanoat texnologiyasi yo'nalishidagi talabalar uchun shundan iboratki, bu soha yengil sanoatda biz polimerlarning juda ko'plaridan foydalanamiz. Jumladan tabiiy polimerlar, paxta tolasi, ipak tolasi yoki bo'lmasam kanopning tolasi, bular tabiiy polimerlar hisoblanadigan bo'lsa, ularning asosida selluloza moddasi yotadi. Shu asosda, demak, sintetik polimerlar sintezlangan vaqtda, demak, sintetik polimerlarni tabiiy polimerlar bilan birga ma'lum bir nisbatda qo'shish hisobiga turli xil yengil sanoat mahsulotlari bugungi kunda ishlab chiqarilmoqda. Albatta, mamlakatimizda, respublikamizda polimerlar tadqiqoti fani sohasida juda katta ishlar amalga oshirilmoqda bugungi kunda. Demak, oddiygina paxta tolasi bu tabiiy polimer sellulozadan bugun respublikamizning butun to'qimachilik sanoati, yengil sanoati asosan xom ashyo sifatida foydalanib, uning asosida turli xil ko'rinishdagi xalq iste'moli mollari bugungi kunda xalqimizning ehtiyoji uchun ichki bozorga hamda tashqi bozorga demak chiqarilmoqda. Hurmatli talabalar, siz yengil sanoat sohasida mutaxassis kadr bo'lib yetishar ekansiz. Albatta, polimerlar tadqiqoti to'g'risida ma'lum bir bilimlarga ega bo'lishingiz albatta shart bo'ladi. Polimerlar tadqiqot sohasida respublikamizda ko'plab olimlar juda katta ishlarni olib borishmoqda. Mana shunday olimlardan bittasi Mirhoji Asqarov, ikkinchisi Sayyora Sharopovna Rashidova yoki bo'lmasam Abduvohob Jalilov yoki bo'lmasam Yoriyev, Yodgorov va hokazo Ismoilovga o'xshagan, demak, Mirkamilovga o'xshagan, Bozorovga o'xshagan o'zbek olimlar ham polimerlar tadqiqot fanining rivojlanishiga, uni respublikamizda fan sifatida taraqqiy etishiga o'zlarining samarali hissalarini qo'shib bormoqdalar. Hurmatli talabalar, mana bu birinchi mavzusi bo'yicha bo'layotgan qisqacha ma'ruzamiz mana shulardan iborat. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Keyingi ma'ruza darslarimizda uchrashguncha xayrlashib qolamiz.